Assalomu alaykum, obunachilarimiz. Mana Azizbek akam joylariga keldik. 2026 5-avgust chorshanba kuniga Ispani garnitur olib chiqibdilar. Ideal состояние da ekan. 170 ga 210, matraslari ортопедский, zo'r holatda turibdi, salafanlargacha turibdi. Ikkita тумбочка si ham bor. Становой da ПВХ коронка bostirilgan ekan. Bosh taraflariga ham e'tibor berasizlar. Ani termosi. Bitta полка si ham bor, bitta tortmasi bor. Bu ham tiniq holatda turibdi. Bu aynaklariga ham, yuzlariga ham e'tibor berasizlar. Hali dog' anaqalari yo'q. Bunisi shifoneri. Bag'i полка li ekan. Bitta, ikkita, uchta полка si bor. Bu o'rta taraflari. Bitta полка si, bitta вешалка si bor. Ikkita tortmasi ham bor ekan. Bu laminat bo'ladi. Ba'da ham uchta полка si bor ekan. Eniga 170, uzunligi 210 ekan. Narxini 4 million so'm qilib berishar ekan. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Andijon, Farg'ona, Namangan bo'ylab ekan. E'tibor berasizlar ishlab chiqarishiga. Bitta ham hali defekti yo'q. Mana shu yerda sal qirilgan joyi bor ekan, xolos. Mana matraslarning размер lari 210 ga 170 ekan. 4 million so'm vodiy bo'ylab доставка si ichida. Bunisi shifoneri, bunisi spani garnitur, ikkita тумбочка si, termosi ham bor. Bitta переходка miz bor ekan, ikkita yangi bu ham. Narxini 550 ming so'm qilib berishar ekan. Buni доставка si yo'q. Keyin ba'da ham joylari bor. Bitta toqa kravatlar bor ekan. Eniga 80, uzunligi 185. Buni narxini 200 ming so'm qilib berishadi. Доставка si yo'q buni. Ba'da bitta kupe shifonerimiz bor ekan. Ikki eshik, akril. Ikkita полка si bor, ikkita tortmasi ham bor ekan. Qirg'oqlarga ham e'tibor berasizlar. ПВХ коронка становой da bostirilgan. Bu tarafi ham bitta вешалка si bor, bitta полка si bor, taglarida ham bitta полка si bor. Eniga 72 ekan. Eni ham 50 ekan. Yuzlari ham akril. Buni narxini 1 million 200 ming so'm vodiy bo'ylab доставка si ichida qilib berishar ekan. Bu yangimiz bor ekan. To'rt eshik, ikkiga ajraladi o'rtasidan. Olib kirib olib chiqqani ham qulay. Bitta вешалка si, bitta полка si bor. Tagida ham bitta tortmasi ham bor ekan. Bunisida ham bor. Va ikkinchi tarafi. Bu taraf полка li ekan. Bitta, ikkita, uchta полка si ham bor ekan. Buni Farg'onani o'ziga 1 million 600 ming so'm yo'l kirasi ichida, доставка si ichida qilib beriladi. Bunimiz bor. Переходка miz. Etajlarga bop bu. Bitta полка si, bitta вешалка si bor. Tagida ham bitta полка si ham bor ekan. Aynalarga ham e'tibor berasizlar. Tiniq holatda turibdi, bitta ham defekti yo'q. Bu tarafida ham bitta полка si bor, вешалка lari ham bor ekan. Buni Farg'ona viloyatida доставка si ichida 1 million so'm qilib berishar ekan. Boshqa viloyatlarga доставка qilib berishmas ekan. Boshqa narsalar qilib berishaveradi. Endi ikkinchi tarafda kravatlar ham bor. Yangi olib chiqishibdi. Eniga 90, uzunligi 210. Taylar sondiq bo'lib ochiladi. E'tibor berasizlar, mana ikkita o'rtasida beldamchi oyoqlari bor, gayka boltlarda taylariga ham e'tibor berasizlar. Мочалка si 5 li ekan, ustida materiali bilan 6 li ekan. Bosh taraf komodchasi ham ochiladi. Buni jupini vodiy bo'ylab доставка si ichida 1,5 million so'm qilib berishar ekan. Keyin bu spani garniturimiz bor, ikkita тумбочка si bor. Eniga 180, uzunligi 2 metr. Matraslari ham tiniq holatda turibdi. Ag'ini bag'ini to'ntarib ishlatsa bo'ladi. Buni shifoneri ham bor ekan, ikki eshik kupe. Hozir buni ham ochib ko'rsatamiz. Bir tarafi полка ekan, bitta, ikkita, uchta, to'rtta полка si bor ekan. Bir yog'i bitta полка, bitta вешалка si bor, tagida ham полка si ham bor ekan. Buni narxini 2,5 million so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida qilib berishadi. Bitta shifoneri, kravat, ikkita tumbuchkasini 2,5 million so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida. Keyin bu yangi kravatlarimiz tagi mexanizmligi bor ekan. Mana, eniga 90, uzunligi 210 buni ham. Mana, mexanizmlari ikkitadan. U qirg'oqlari ham stanokda bostirishgan ekan. E'tibor berasizlar. Bu качалка si 7 li ekan. Buni narxini 1 600 000 so'm jupiga qilib berishar ekan. Vodiy bo'ylab доставка si ichida ekan. E'tibor berasizlar, mexanizmligi bu. Bunisi простой mexanizmda. E'tibor berasizlar, mana. Buni mexanizmi yo'q. Qo'lingizda ko'tarib turar ekansiz. Buni 1,5 million so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida qilib berishadi. Bunisini mexanizmligini 1 600 000 so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida ekan. Har xil ranglarida buyurtma qilsangiz qilib berishaverar ekan. Bu bosh tarafchalari ham ochilar ekan, bunchalari. Mana, har xil цвет larida bor. E'tibor berasizlar, chiroyli ishlab chiqarishibdi. Bu taglariga ham disp ekan. Российский dispidan ishlatishgan ekan. Bulari простой mexanizmligi. Mana. Hamma yo'q gayka boltda. Mo'shiy material deysizlarmi, bunaqa qoplangan material deysizlarmi, teddi material deysizlarmi, xohlagan materiallaringda qilib berishaverar ekan. Bularning narxi 1,5 million so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida qilib berishadi. Endi ikkinchi joylariga o'tib съёмка qilamiz.